Assalomu alaykum do'stlar. Bugun haftaning payshanba kuni 31-mart O'zbekiston valyuta kurslari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Rublning so'mga nisbatan qiymati 136.8 tiyin tashkil qilmoqda. Dollar esa 11.400 so'mgacha arzonlashdi. Rublning qiymati esa 12.707 so'mni tashkil qilmoqda. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpiska va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang va o'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring.